Assalomu alaykum yurtdoshlar. Mana xonalarimiz tugadi. Nasib bo'lsa ertaga telefonlarimizni kutamiz. Lelonim, pilonim hammasini tugatdik. Porok, pishak. Mana aboylar. Faqat bizga qiyinroq bo'lgani mana shu narsalarni bu xonadan bu xonaga o'tkazish ozroq qiyinroq bo'ldi. Emulsiya. Ozroq qiyin bo'ldi. Qanday shuni? Kraska bo'lgan xonalarimiz. Xo'p, montaj ishlarimiz.